biz bu yerda san bia bir ikki yil oldin turganimizda san o'zing gapingni aytganing ha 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 vennisan bu sportni bosib olaman deganing va san ham bu sportni to'liq bosib olding bu qanday edi video odin pe kompaniyasi hamkorligida tayyorlandi siz bu yerda to koeffitsientlar topi janglar va machlarda g'olibingizni aniqlashingiz mumkin pastda n ssilka bor o'sha orqali o'ting yoki xohlagan joyingizga yangi registratsiya qilib promokod joyiga daxshat mma deb bizni promokodni yozsangiz eksklyuziv tariqasida birinchi pul to'ldirganingizdan keyin sizga bonus tariqasida yuz foizlik depozitingizga o'n million so'm beriladi bilasanmi man hali ham shu yerdaman man hali ham mani e'tiborim boshqa boshqaoq bo'lgan payt bo'lib qoldi va shunga man jangni boshqa sanaga ko'chirishga majbur bo'ldim man bu borada o'zgancha xafaman ammo bu mani yana formada ushlaydi e'tiborimni saqlashga yordam beradi bilasan man endi ishimni qilganimdek bemalol yura olmayman man hali ham ishimni qilmadim ishim qilinmadi shunga yangi sanaga tayyorlanmoqdaman va bilasanmi man dars oldim man xato qildim e'tiborni yo'qotdim bilasanmi mani raqabim harakatlanmaydigan oyog'ida va qo'lida xususiyatlari bo'lmaydigan o'ziga ishonmaydigan jangchi bo'lganda o'shanda hammasi yaxshi bo'lardi ammo man oldin bunday qilganman man jangga bunday qoplar bilan chiqqanman man bu qoplarga ko'p ustunlik berganman ammo ular hattoki bunga arzimaydilar ham endi man tayyorman man bu tayyorgarlik lagerini to'g'ri o'tkazaman kletkaga yuz foiz konor makgregor bo'lib chiqaman travmasiz va hammasini to'g'ri qilib mana shu hammasi biz oldinga harakat qilamiz aslida bu xavfli odam san bilan ko'rish zo'r edi xonbar va janoblar sizni notor yuz McGregor. makgregor tikilansan va keyin nima qilasan ular senga sanga ansani berdilarmi nima xohlaysan Men aytmoqchiman, iloji boricha vaxtiroq iloji boricha vaxtiroq ideal vaqtda avgust sentyabr avgust sentyabr man bilmayman man hozir tiklanmoqdaman uch haftadan beri lanadi uch hafta oldin bu narsa bo'ldi man hali ham tapchkada yurmoqdaman yaxshiyamki bu тапчкаlar yomon emas ularda qulay ammo tufli kiya olmayapman ular manga yangi hujayralar qo'yishdi ular, ular belimdan bu narsani oldilar va oyog'imga qo'yishdi yigirma milligramm belimdan olishdi va singan joyimga qo'yishdi va u yerda hozirda ham ozgincha bor man aytdim mani yelkamga ham qo'yish kerak o'shanda o'zimni zo'r his qilaman bu juda ham zo'r narsa ekan man uchun bu juda ham zo'r kashfiyot mani la'nati barmog'im ishib ketdi bilmadim bu narsa nimaga bo'ldi bu juda ham qiyin bilasanmi quloq sol ayollar filr qilsa yuzlari yishib ketadi manda lanada kichkntoy barmog'im ham xuddi shunday bo'ldi bu xuddi shunday bo'ldi deb o'ylayman ya'ni sanda har doim barmoq sinishi bo'lsa bilasanmi bu juda ham qiyin man tiklanmoqdaman mana shu hammasi daxshat maklar uchun tarjima qilindi layk bosing yangi bo'lsanlar kanalimizga obuna bo'ling